Salib yurishlari qatnashchilari uchun eng katta musibat Ramazonning 4-chi kunida Antakiya yoxud Antioxaning qulashi bo'ldi. Joseph François. 666 hijriy yil. Ramazon oyining 4-chi sanasi. 1268 yil 18 may. Misr sultoni Ruknuddin Beybarsning qo'shini Antioxiya hozirgi Antakiyani qo'lga olib, shaharni 170 yillik nasroniylar hukmronligidan ozod qildi. Antioxiya 1-chi salib yurish davridan salibchilarning 2-chi poytaxti, balki yaqin sharqdagi nasroniylarning Quddusdan keyin eng muhim diniy markazi edi. 1100 yilda salibchilar Shomda 168 yil davom etgan Antioxiya knyazligini tuzdilar. 1268 yilda sharq poytaxti deb atalgan Antioxiyaning qulashi salibchilar vorislarining musulmon yerlaridan tamoman chiqarib yuborilishiga sabab bo'ldi. 1287 yilda ular Tripolini yo'qotdilar. 1291 yılda ise salibçilerin Falastin'deki söngü tayancı Akra kuladı. Antioxiya salibçiler tomonidan 1098 yılda bosib olingandan so'ng Bayamut 1. Antioxiya knyazligiga asos soldi. 12. asır başıda knyazlik Vizantiyanın qaramiydi. 119 yıldan boshlab esa Quddus qirolligiga qaram bo'ldi. Knyazlik tarkibiga zamonaviy Suriyaning o'rta yer dengizi sohili bilan Yefrat daryosi oralig'idagi joylashgan hudud kirgan. 12. asır başlarında onun tarkibiga Kilikiya ve Suriyanın şimali garbi kısmı ham kirardı. Knyazlikning asosiy aholisini pravoslav grekler, armanlar ve Antioxiyada konum topgan kelib chiqishi Normandiya ve Janubiy İtalya'dan bo'lgan salibchilar tashkil qilardi. Yaqin sharqda o'z mustamlakasiga aylantirgan yerlarini yo'qolishining oldini olish maqsadida nasroniylar musulmonlarga düşman bo'lgan har qanday kuchlar bilan ittifoq tuzdilar. 13. asırda ularning qudratli ittifoqchisi Mo'g'ullar imperiyasi bo'ldi. Abbosiylar xalifaligi bilan Mo'g'ullar o'rtasida boshlangan to'qnashuvda Antioxiya Mo'g'ullar tarafida edi. 1258 yil Bag'dodning Mo'g'ullar tomonidan bosib olinishi va Abbosiylar xalifaligi qulagandan keyin Mamlukiy sultonlar tomonidan boshqarilgan Misr islom dunyosining so'nggi tayanchiga aylandi. Mamlukiylar ajoyib jangchilar edi va Misrni tashqi dushmandan muvaffaqiyatli himoya qilishardi. Ular Mo'g'ullarni Misr chegaralariga yetib kelishiga yo'l qo'ymadilar va Qohirani Hulagi qo'shinlari tomonidan qarshatilgan Suriya taqdiridan qutqardilar. Bundan tashqari, aynan Misr sultoni Qutuz va Amir Beybarslar mashhur Aynijolu jangida Xon Hulagi askarlarini to'xtatib, Mo'g'ullarga 1-chi mag'lubiyat ta'mini tottirishga muvaffaq bo'lganlar. Hulagi xon mag'lubiyati natijasida Mo'g'ullarning qarami bo'lgan Antioxiya yangi saylangan mamluklar sultoni Ruknuddin Muzaffarxon Beybars rahmatullohi alayhining nishoniga aylandi. Sultan Zohir Ruknuddin Beybars al-Bundiqdori Suriya va Misrni birlashtira oldi. U qat'iy davlat boshqaruv tizimini yo'lga qo'ydi. Bir qator istehkomlarni qayta qurdi. Omborlarni qurol-yarog' va o'q-dorilar bilan to'ldirdi. Katta flot tashkil qilib, muntazam pochta aloqasini yo'lga qo'ydi. Shundan keyin u bor kuchini salibchilarga qarshi qaratib, ularni islom dunyosidagi qo'llarini butunlay majag'lab tashlashni ko'zladi. Fatih Ruknuddin Beybars dastlab ulardan Kesariyani, so'ngra Yaffani ozod qildi. Biroq uning asosiy maqsadi Mo'g'ullar ittifoqchisi Musulmonlarga juda ko'p azor bergan Antioxiya knyazligini tormor qilishdi. 1268 yil 7 mart kuni Sultan Beybars Yaffani salibchilardan tozaladi. So'ngra 10 kunlik qamaldan keyin Tampilerlarning Bafor qalasini oldi. May oyining boshlarida Misr qo'shinlari Tripoli atrofidagi salib qo'shinlarini tuproqqa qovushtirib tashlab, Xomis va Xomaga yo'l oldi. Sultan Beybars o'zining asl rejalarini hattoki mamluk qo'mondonlari oldida ham ochmasdi. U salibchilar navbatdagi zarba yo'nalishini oldindan topa olmasligi uchun qo'shinni 3 qismga bo'ldi. Bir qismini Antioxiyada salibchilarning dengizga chiqish yo'llarini yopish uchun Aronta daryosining quyilish joyiga yubordi. Qo'shinning 2-chi qismi Kilikiya va Shom o'rtasidagi o'tish yo'llarini yopish va armanlarning salibchilarga yordamga kelishiga yo'l qo'ymasligi uchun shimolga yubordi. Asosiy kuchlarni esa Sultan Beybars o'zi boshqarib, tasbih va takbirlar aytgan holda, Alloh azza va jallaga duo qilgan holda Qarib 200 yilga yaqin islom olamini qaqshatgan salibchilarning so'nggi ustuni bo'lgan Antioxiyaga yo'l oldi. Millionlab qatl qilingan musulmonlar, qilichdan o'tkazilgan yosh go'daklar, voyaga yetmay zo'rlangan qizlar, minglab yetim qolgan musulmonlarning yo'chini olish uchun Sultan Ruknuddin Beybars Bundiqdori qilichini yalang'ochlab yo'lga chiqdi. Beybars musulmon mujohidlari bilan Ramazon arafasida Antioxiya devorlari ostiga yetib keldi. Ramazonning 1-chi sanasida Yangi hilol oyini ko'rish bilan qamalni boshladi. Bu paytda ularning kattasi Knyaz Bayamund 6-chi shaharda emasdi. Himoyachilar uni yordami kelishidan umid qilib, shaharni topshirishni rad qilishdi. Lekin bu payt Knyaz Tripolida bo'lib, uni poytaxti qamal qilinganidan bexabar edi.
Sultan Beybaşning rejasi ish berdi. U o'z rejalari haqida düşmanni g'aflatda qoldirib, uni aldashga muvaffaq bo'lgandi. Muborak Ramazon oyining 4-kunida islom lashkarlari Antioxiyani parchalab tashladilar. Keyingi voqealar haqida Beybaşning o'zi Antioxiya qo'lga olinishi bilan Tripli grafi Antioxiyaning ginazi Bayamund 6-ga yozgan noyob xatida shunday deydi. Janob graf, nasroniylarning rahbari. Endilikda u faqat oddiy graf unvoni bilan qanoatlanishiga to'g'ri keladi. Alloh uni to'g'ri yo'lga hidoyat qilsin. U Tripliga qarshi qanday harakat qilganimizni va uni hukmronligining qalbini qanday vayron qilganimizni allaqachon biladi. Shahring ahvolini ko'rsang edi. İslam ve Müslümanlar izzet şerefimiz bilen rahiplerini kanday tiz çöktürgenimizini görsen idi. Sen bu yerde bulmaganın senin amadın boldu. Aks halda sen allaqachon ölgen ya ki ölümünü arzu kıladigan halatta bular edin. Beybaşının hatını kıskaca mazmunu şunday. O hatını şu kadar haybat bilen yazgan edi ki hatını olgan Antioxiya kinyazı onu okup tizzalab kalışı tabi idi. Cevap hatı da Bayamund sulh sorab yol vardı. O Tripli şahrıda sulh tüzüldü. Bunda Beybars o'z elchisini qabulda shaharga kirib keladi va u yerdagi mudofaa inshootlarini ko'zdan kechiradi. Keyinroq Beybars huzuriga Akradan kelgan elchi bilan 10 yilga tinchlik bitimi imzolandi. Templiyerlar Antioxiya shimolidagi Bagras qal'asini himoya qila olmay, uni buzib tashlashdi. Shunday qilib, Ramazonning 4-kunida shimoliy Suriya nasroniylar uchun abadiy yo'qotildi.